bizning yurtimizga sayyoramizning eng ajoyib qit'asidan kelgan. Dunyoning eng uzun daryosi oqib o'tadigan, dunyodagi eng katta sahro joylashgan qit'ada tug'ilib, voyaga yetgan. U bizni Kono va Bongo barabanlari ritmi bilan tanishtirdi. Bizning mamlakatimizda uy qurdi, do'stlar orttirdi, qo'shiq kuylay boshladi va san'atda yangi yo'nalishni o'ylab topdi. Tanishing, Connecting Cultures dasturi qahramoni Bob Usorov. Atlantika okeani, o'rmonlar, tropik, cho'lu biyobonlar, Bob Usorov shu atrofda. Afrikaning g'arbiy qismida tug'ilgan. Ko'p yillar davomida uning mamlakatida turli madaniyat va an'analar aralashib ketgan. Yangi madaniyat va dinlar kirib kelgan. Ammo xalq hayotida qanday o'zgarishlar sodir bo'lishidan qat'iy nazar, ular o'z milliy xususiyatini saqlab qolishga muvaffaq bo'lgan. Bob Afrikaning eng ko'p aholiga ega hududi Nigeriyadan. Nigeriyaliklar xuddi Bob kabi qiyinchiliklarni kulib yengishga harakat qilishadi. 70-yillardagi neft borasidagi ko'tarilgan shov-shuv paytida Nigeriya istiqboli juda porloq davlat bo'lib tuyulgandi. O'sha paytda ichki yalpi mahsulot jon boshiga 1000 dollardan to'g'ri kelardi. Bugun Nigeriya dunyoning eng qashshoq davlatlari ro'yxatiga kiritilgan. Bob Usorov Afrikaning uncha katta bo'lmagan qishlog'ida tug'ilgan. Otasi oshpaz, suratkash bo'lib ishlagan. Onasi tikuvchilik, dehqonchilik va 8 nafar bola tarbiyasi bilan shug'ullangan. Bob uchun aynan onasi qaysidir ma'noda ilhom parisi bo'lgan. Uning aksariyat suratlari yoshlik xotiralaridan parchalardir. Xotirasida faqat onasi oqshomlari qorib, charchab, quyosh issig'ida butunlay holdan toyib daladan qaytayotgan holati saqlanib qolgan. Uning yelkasida har doim kichkina ukasi pishillab uxlab yotardi. Uyda esa uni yana 7 nafar bola kutar. Ular ona mehri, e'tibori va biror mazali taom so'rardi. 1967-1970 yillardagi fuqarolik urushi davrida qishloqda yashaganmiz. Bu vaqtda otam bizdan ancha uzoqda, shaharda bo'lishga majbur edi. Bu juda og'ir yillar edi. Men aynan o'sha paytlarda ijodda o'z yo'limni topganman. O'sha paytlarda surat chiza boshlaganman. Agar men chizgan suratlarga qarasangiz, barchasida kechqurun boshiga katta savat qo'yib daladan qaytayotgan ayollarni ko'rasiz. Mening onam ham shunday qilardi. O'sha paytda men yosh bola edim. Ukalarimga qarab, onamning daladan qaytishini kutib o'tirardim. Bu mening ijodimda katta rol o'ynagan. Inspiration for my later creativity in arts, yes. And everything about me it's that woman. Boshida savat ko'targan ayollar obrazi futbolkalarim logotipiga aylangan. It's about that time because it was 2.5 years of having to sit down as small I was about 7 years old or so. O'sha og'ir damlarda men atigi 7 yoshda edim. Balki shuning uchun bunday hayotning barcha qiyinchiliklarini anglab yetmagandim. Faqat katta bo'lganimdan so'nggina tushuna boshladim. We are in a village and but to see how a typical 70-year-old person lives now and how we live then I come to discover it was a very difficult time. Bob umri bo'yi o'z oilasini qashshoqlikdan qutqarishni orzu qilardi. U yaxshi o'qir, shirin xayollar og'ushida yurar va o'ziga ishonardi. Chunki onasining ham undan umidi katta edi. Unga ishonchi baland edi. Come home and tell my mom. Esimda, maktabdan uyga kelganimda onamga shunday deganman. Ona, men davomat bo'yicha sinfimizda faqat ikkinchiman. Second person. It's okay. Onam esa gaplarimni eshitgach so'radi. Unda kim birinchi? Men esa James dedim. Onam yana so'radi. Jamesning nechta kallasi bor? And then I said, "Wow. James has only one head and he was." Shunda men o'ylanib qolgandim. Axir Jamesning ham bitta kallasi bor-ku. Lekin u birinchi, men ham birinchi bo'lishim mumkin. I was working very hard and I think I would say one of the best moments in my childhood. Shundan keyin birinchi, yanada zo'r bo'lishga harakat qila boshladim. Muvaffaqiyatlarimni zudlik bilan onamga yetkazardim. Onam haqiqatan ham bu ishlarda menga rag'batlantiruvchi omil bo'lgan. Maktabda yaxshi o'qiganim uchun chet elda o'qish va stipendiya olish imkoniga ega bo'ldim. Onamning rag'bati menga har doim har yerda asqat. Helping me move ahead
very difficult situations, yes. Bob ota-onasiga barcha ishlarda ko'maklashardi. Uka-singillarini tarbiyalashda, dala ishlarida yaqin yordamchi edi. Bo'sh vaqt bo'ldi deguncha, Bob qo'liga qog'oz qalam olardi. U rasm chizar, ijod qilardi. O'z dunyosini yaratar, kelajakka shong'ib ketardi. Maktabni tugatgandan so'ng Bobning oldida kelajakda kim bo'lsam ekan degan savol kundalang turardi. Nigeriyalik yigitcha rasm chizishni xohlashini aniq bilardi. Bu avvalo qalb amri edi. Bob o'soroq o'z yurtida oliy o'quv yurtining biokimyo fakulteti talabasi bo'ldi. Ammo mikroskopga tikilishdan natija chiqmasligini sezgan Bob bir yildan so'ng arxitektura fakulteti talabasiga aylandi. Hatto cho'ntagida bir miri yo'q, faqat ilhomi va gitarasi bor, ammo u juda baxtiyor edi. Guitar was little to help me succeed and survive. O'sha paytlarda ayniqsa biokimyo fakultetidan arxitektura fakultetiga o'tganimda gitaram jonimga oro kirgan. Biokimyo fakultetida o'qigan bir yil davomida yiqqan barcha pullarimni yeb bitirgandim. Ammo men chizishni juda xohlardim. Shuning uchun boshqa fakultetga o'tishga qaror qildim. Mana shu tarzda qo'limda bir tiyinsiz o'zim orzu qilgan kasb bo'yicha o'qiy boshladim. O'sha paytda gitara menga juda qo'l keldi. Bir guruhda o'qiydigan do'stlarim bilan gitara chalib, qo'shiq ayta boshladik. Bizni hatto radioga ham taklif qilishdi. Efirda biz Let It Be qo'shig'ini kuyladik. Esimda, bizga $100 berishgandi. Universitet shaharchasida juda mashhur bo'lib ketdik. Bizga barcha eshiklar ochiq. Gitara jonimga oro kirdi. Chunki men o'qish uchun ota-onamdan pul so'rashni istamasdim. Mustaqil bo'lishni xohlardim. Tabiiyki, Bob katta ishtiyoq bilan a'lo baholarga o'qirdi. Bundaylar uchun davlat boshqa mamlakatlar oliy o'quv yurtlarida tahsil olish uchun imkoniyat eshigini ochib qo'ygandi. Bob o'soriq tanlovdan o'tib, o'qishni o'ziga mutlaqo begona bo'lgan yurtda davom ettira boshladi. Taqsimotdan so'ng u Qozog'istonga keldi. Bob bu qanday mamlakat ekanligi to'g'risida hech qanday tasavvurga ega emasdi. Boz ustiga tilni ham bilmasdi. Ammo u samolyotda uchib borarkan o'zini butun yer yuzidagi eng baxtli inson sifatida his etardi. Chunki u qayerdadir uzoqlarda, vatanidan narida, yoshligidan orzu qilgan ishi bilan shug'ullanadi. Endi unda ishlash va oilasiga yordam berish imkoniyati paydo bo'ladi. Bob O'soriq 1985-yilda Nigeriyadan Almatiga arxitektorlikka o'qish uchun keladi. O'sha paytda u 24 yoshda edi. Tez orada tilni o'rganib oldi. Do'stlar orttirishga ham ulgurdi va shu bilan bir qatorda mustaqil davlatning oyoqqa turish davridagi mashaqqatli yo'lni barcha qozog'istonliklar bilan birga bosib o'tdi. Bir kuni qozog'istonlik do'stlari undan bizga ham ingliz tilini o'rgat deb iltimos qilishdi. Shunday qilib, Qozog'iston arxitektura qurilish akademiyasining afrikalik aspiranti talabalar yotoqxonasidagi o'z xonasini sinf xonasiga moslashtirib oldi va endi uni hamma janob Bob deb atay boshladi. Bob, I have IELTS next month. Menga tez-tez iltimos bilan murojaat qilishardi. Masalan, Bob, 2 oydan so'ng IELTS bo'ladi yoki yaqinda Kanadaga ketmoqchiman, lekin ingliz tilini bilmayman, yordam ber deyishardi. Men qanday qilib ularga yordam berishim mumkin deb o'ylab qoldim. Shu tarzda o'zimni sinab ko'rmoqchi bo'ldim va asta-sekin ish boshladim. Men 10 kun ichida grammatikani o'rganish tizimini asos qilib oldim va shundan so'ng til boyligini oshirishga harakat qildim. You should give them the foundation first. And then vocabulary. Bilasizmi, bu ish berdi. Umuman bo'sh vaqti bo'lmagan odamlar tilni osongina o'zlashtirib olishdi. Bu ingliz tilini Bob uslubi bo'yicha o'rganish tizimi. That system and I developed a very compact method I call the Bob's method. And he's been very effective. Bobga o'qituvchilik qilish yoqadi. U imkon qadar darslarni qiziqarli o'tishga, sinfda o'ziga xos muhit yaratishga harakat qiladi. Bob Almatida uncha katta bo'lmagan ofisni ijaraga olgan. Bu yerda maktablardagidek partalar yo'q. Hammasi xuddi uydagidek shinam, qulay tarzda jihozlangan. Hamma joyda rasmlar. Bob o'zini rassomchilikdagi yangi oqim, afro-ekspressionizm asoschisi deb hisoblaydi. Mening fikrimcha, chizgan suratlarimning aksariyatida ekspressionizm Sionistik ruh hukmron, ya'ni ularda ko'proq inson ichki dunyosini yoritishga harakat qilganman. Shuningdek, asarlarimning hammasida Afrikani eslatuvchi belgilar bor. Shuning uchun ularga ko'proq afro-ekspressionizm atamasi mos keladi.
Esimda, amerikalik bir rassom mening afroekspressionizm uslubida chizilgan suratlarimni ko'rib, "Oho, men bunaqasini birinchi marta ko'rishim. San'atda shu yo'nalishni rivojlantirayotgan maktabga men ham a'zo bo'lishim mumkinmi?" deb so'ragandi. Keyin ma'lum bo'lishicha, bu yo'nalish unga ruhan juda yaqin ekan. Aytish mumkinki, afroekspressionizm bu san'atdagi o'ziga xos muhim yo'nalish. I call myself an afroexpressionist, yes. So it's a kind of a new movement in art. Hozir bob shug'ullanayotgan narsalarning aksariyati unga tasodifan to'g'ri kelib qolgan. Ba'zilariga do'stlari yordam berishgan, boshqalariga maslahatlar qo'l kelgan, yana qaysidir esa his-tuyg'ulari hosilasi. Va bu tasodiflar barchasi oxir-oqibat bobni ijodkor, tadbirkor bo'lishga olib keldi. U mualliflik futbolkalarini tayyorlaydi. Thanks for taking your time. Nice to meet you. Bob, bizga vaqt ajratganingiz, shunchalik ko'p narsa bilish mumkin bo'lgan joyga taklif qilganingiz uchun sizga katta rahmat. Bu sizning shaxsiy do'koningiz. Bu haqda bizga gapirib bering. Everything about this place. I'm very excited. Hammasi juda oddiy. Ularning har biri noyob buyum. Ular bir-birini takrorlamaydi, chunki bular barchasi men uchun birinchi navbatda san'at asarlari. Esimda, yoshligimda men har doim ajoyib suratli futbolkalar kiyib yuradigan odamlarga e'tibor berardim. Agar avtobusda ketayotganimda mana shunday futbolka kiygan odamga ko'zim tushib qolsa bormi? Darhol keyingi bekatda tushardim-da, o'sha odamning orqasidan yugurardim. Bob Qozog'istonda yashab kelayotgan davrda o'z xalqi bilan qozog'istonliklar o'rtasidagi ko'plab o'xshashliklarni ko'rdi. Eng asosiysi va muhimi bu kattalarga bo'lgan hurmat. Bob buni eng ajoyib an'analardan biri deb hisoblaydi. Bu an'ana xalqlarimizni haqiqatan ham birlashtiradi. Qozog'istonda kattalarga hurmat, izzatda bo'lish juda muhim. Bu yerda balog'atga yetgan farzand ota-onasiga g'amxo'rlik qiladi. Shuningdek, oilaning kichik a'zolariga yordam beradi. Kattalarga hurmatda, kichiklarga izzatda bo'lish bizning xalqimizga ham xos bo'lgan odat. Biz ham yoshlar uchun mas'ulmiz va kattalarga g'amxo'rlik qilamiz. I think we have something common with you here. Respect for somebody who is older than you. Masalan, katta qizim televizor ko'rayotgan bo'lsa, kichkina qizim keladi-da, "Opamga ayting, boshqa kanalga o'tkazsin" deydi. Men unga bunday qilish yaxshi emas. Papa, I want to change. U sendan katta, uni hurmat qilishing kerak. Opang ko'rsatuvni oxirigacha ko'rib bo'lsin, keyin sen xohlagan kanalga o'tkazadi deyman. Bunga bolalarni yoshligidan o'rgatish kerak. So you should respect her. She's watching now. Bob O'Sorog arxitektura borasida o'zini halicha to'liq namoyon etgani yo'q. U bir nechta binoni loyihalashtirgan. Hozir uylar, xonadonlar dizaynini ishlab chiqyapti, ammo uning asosiy loyihalari hali oldinda. Tabiiyki, u o'z orzusidagi uy loyihasini ishlab chiqqan, ammo hozircha faqat tasavvurida. Not necessarily the ideal town. I've always wanted to live near. Ha, albatta. Risoladagidek uy, ajoyib shahar. Men har doim suv bo'yida yashashni orzu qilardim. Chunki men tug'ilgan, yashagan joylarni okean suvlari yuvib turadi. Water, some reservoir where I could go fishing. Shunday ekan, risoladagidek uyim suv bo'yida joylashishi va baliq oviga borish uchun qulay bo'lishi kerak. And then every morning I could just and start fishing. Yes, then structurally. Chunki bu men uchun vaqtimni chog' o'tkazishning eng zo'r usuli. Ichini jihozlashga keladigan bo'lsak, men uning minimalizm ruhida, ya'ni oddiyroq bo'lishini afzal bilaman. Accessories could give me the colors I need. Barcha devorlari oppoq rangda bo'lishini, uyning umumiy atmosferasiga biroz ko'rk berishi hamda kayfiyat bag'ishlashi uchun faqat ayrim detal va qandaydir aksessuarlar qo'yilishini xohlayman. Please whatever I want. That is my as a personal preference. Janob Bob Qozog'istonda oila qurgani va 5 nafar farzandi voyaga yetayotgani uchun taqdiridan juda minnatdor. Uning do'stlari shu yerda. Unda san'at bilan shug'ullanish, ijod olami bilan tanishishni xohlagan odamlar bilan birgalikda qandaydir yangi narsalarni o'rganish uchun imkoniyat bor. Two guys would come for interview and I said, "Okay, let's start. Take a sheet." Bir safar oldimga rasm chizishni o'rganish uchun 2 nafar bola keldi. Men ularga shunchaki oddiy chiziq chizishni taklif qildim. Mana shu shunchaki chizilgan chiziqdan aslida ko'p narsalarni bilib olish mumkin. They were expecting me to say, "Okay, draw a house." I said, "No. We just one line. It's okay to understand." We watch what they call this detail. Chiziqning har bir segmenti o'ziga xos ma'noga ega. Oddiy bo'lib tuyulgan chiziqdagi mavjud tebranishlarni sezish, ularni his etishni bilish kerak. We are looking for it. It doesn't have to be
physically it's maybe so, but we always feel it. We can feel those vibrations.